Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar. Mana, Xudo xohlasa, yangi дом imiz sotuvga tushyapti. 6 этажка li дом imiz. Xudo xohlasa, под ключ topshiriladi. Manzilimiz Islom Neftchi stadioni и Daryo Transit to'g'risi ro'parasi, центральный joy. 6 этажка li, bitta 3 xonali, ikkita 2 xonali, bitta podyezdimiz joylashgan. Hamma yoq под ключ holda topshiriladi. Kirish joyi 6-etajgacha hop liftlarimiz bor, liftlarimiz o'rnatilgan. Xudo xohlasa, jinni qurilish jarayonlari ketyapti. Ozgina ishlari bor. Xudo xohlasa, kimga yoqsa, yoqqan o'sha narxlarda, chiroyli narxlarda qilib beramiz, kelishib. 3 xonali ish qilib, unaqa спальный, unaqa детский, oshxona, hammom. Bu hammomimiz chiroyli ko'rinishda, hali bu yerda o'rnatiladi. Uzog'i bir oy ichida topshiriladi. Sotish jarayoniga уже yetib kelganmiz. Liftlarimiz ishga tushirish holatda, hamma yoqlarimiz yaxshi, под ключ holatda topshiriladi. Xonalari 3 xonali. 3 xonali kvartiramiz chiroyli holatda joylashgan.